Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Qabrimizda nasllarida o'sha yurak kasal, insult bo'lgan bemor bo'ldi. Biz ularni profilaktik ko'rganimizda mana tomirlaridan qaranglar, mana shu yog' mana. Ko'rdingizmi? Nagar, xuddi turib bezga nagar bosgandek mana yog' bosyapti, mana tomirda yog' bosyapti. Bu ertagalikka nima gap, mana o'lchaganmiz 221. Bu normadan 19 dan oshmasligi kerak. 221 bu juda katta natija. Nimaga aytsangiz, bu to'liq yopilib qolsa, o'sha insult infarktga aniq olib keladi. Mabodo bu uzilib ketsa yoki qonasa turmga aylanib, yana shu infarkt insultga olib keladi. Mana ikkinchi tomonlarida hali endi boshlanayotgan, lekin asosiysi narigi tomonlarda juda ham yuqori, mana endi tekkino. Bu o'sha yeyotgan ovqatlarimiz, hozirgi hayot tarziga yaxshi e'tibor bermaslik, sog'lom turmush tarziga, iste'mol qilinayotgan yog' mahsulotlari yaxshi sifatsiz yog' mahsulotlari, shu chekish deymizmi, kam harakatlilik, shirinliklar, tuz, mana shu iste'mol qilinayotgan ham shu narsalarga olib keladi. O'z sog'lig'ingizga befarq bo'lmang. Videoga like bosib, yaqiningizga ulashib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.